İkinci blok bu marketing blok. Marketingde en katta muammo qancha pul tikishim kerak reklama şu marketinge. O'zi pul tikishim kerakmi degan ko'pchilik savol beradi. Bir xillar juda ham ko'p tikib yuboradi, bir xillar umuman tikmaydi. O'shani me'yori bormi degan savolda albatta me'yori bor. İki xil variant bor. Oborot tovar oborotidan yo 3% boshlanishiga start olish uchun ko'proq bo'lishi mumkin. Misol uchun samolyot ham startda nima qiladi? Ko'p yoqadi rasxodni. Keyin tepaga chiqib qolganda avtopilotda kam bo'ladi. O'shaning uchun marketingda endi boshlagan bo'lsangiz da mana bu foizlar ko'proq bo'lishi mumkin. Lekin uje normal holatda tepaga chiqib qolganda qancha sarflab turish kerak desa, tovar oborotidan shu oylik, bu oylik oyiga. Çünkü marketingde yılda bir marta harcat qilinmaydi. Oyiga. A budjet diye mana shundan kelib chiqib budjet shakllantirsa bo'ladi. Ko'pchilikda marketing budjeting qancha desa savolga javob yo'q. Çünkü bilmaydi-da qatta me'yor qancha belgilashim kerak degan narsani javob bera olmaydi. A me'yor misol uchun bir oyda 100 million tovar obod qilsangiz, 3% 3 million bo'ladigan bo'lsa, средний bir yılda faqat şu 100 million 110 million bo'ladigan bo'lsa, aytishingiz mumkin marketing 1 yillik byudjetim 36 million. 3 millionni 12 ga ko'paytirsangiz 36 million marketing byudjetim. Mana shu doirada o'sha marketing reklamalarga xarajat qilaman deb o'zingizga belgilasangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa sof foydadan 14% gacha marketingga pul ajratsa to'g'ri hisoblanadi. Bu uje normal holatga kompaniya chiqib olgandan keyin mana ko'p bo'lsa, mana qarang, tovar oborot ko'p bo'lsa, demak ko'proq ajratavorasiz-da reklamaga ham. Umuman tovar oborot bo'lmasa, demak unga ham sal ushab turaveramiz o'zimizni. Kam bo'lsa, me'yori belgilab olsak oson bo'ladi, ajratma qilaverasiz. Keyingi pokazatel, asosiy pokazatel tochka kontaktlar, kasaniyalar soni. O'tgan gal ham aytganmiz. Kamida nechta bo'lish kerak? 50 ta tochka kasani yaratishga harakat qilish kerak. Mana bu sizni brendingizni tanilishiga, kompaniyani yozib oldinglarmi birinchisini? Tovar oborotidan 3% yoki foydadan 14%. Hamma so'zni yozish shart emas. Umumiy tushunib olsanglar bo'ldi. Foydami? Yo'q. Foydani 10-30-30 ga bo'lgandi-ku. To'g'rimi? Investitsiya tomoni qanday? Mana o'ziga olish, o'shani qaysi qismidan ketish kerak? Mana 14%. Mana 10 ming dollar foyda bu. O'shandan xarajatni o'shani 1000 qancha bo'ladi? 1 u degani u oxirdagi hamma xarajatda bo'ldi qaymoq. İkinci eng harakat qilish kerak bo'lgan narsa tochka kasaniyalar soni, ya'ni ikki xil variantda buni ko'paytiramiz. Nima edi? Tekinidan pulliga qarab yuramiz, arzonidan qimmatiga qarab yurishimiz kerak bo'ladi. No, kamida 50 taga yetkazishga harakat qilish kerak shu siz o'sha Telegramingiz, Telegram botingiz, Instagramingiz, Facebookingiz, YouTubingiz, o'sha sayt, keyin flyer chiqararsiz yoki bo'lmasa nima? Bloknot chiqarasiz, ruchkalar chiqarasiz, krujkalar qilasiz, o'sha bannerlarga berasiz, strelkalar qo'yasiz, formalar qildirasiz, logotipli formalar yoki har xil yana nima anular bo'lsa, obloshkalar, kataloglar qilasiz. Mashularni yellow page'ga berasiz tekindan misol uchun golden page'ga berasiz tekini hamma internet place qayta bo'lsa misol o'sha tilarga berasiz glotturizga berasiz prompuzga berasiz misol uchun ular endi uje sal pulli mana shunaqa qilib tochka kasaniyalarni ko'paytirib borish kerak bo'ladi ya'ni tekinidan pulliga qarab yurasiz arzonidan qimmatiga qarab yurasiz qancha tochka kasaniyangiz ko'p bo'lsa demak sizni klientlar ko'rishi, sizni klientlar topishi, sizni klient o'sha sizga mahsulotingizga bo'lgan talab paydo bo'lganda siz ularni esiga kelishlikka nima bo'ladi? Sabab bo'ladi. O'shaning uchun albatta bunga juda katta e'tibor berish kerak bo'ladi. Ya'ni tahlil qilayotganda tochka kasaniyalar soni qanchalik ko'p kamligiga e'tibor bersanglar, uje
kompaniyani anusi bilinib keladi-da.